Assalomu alaykum. YouTube orqali bizni kuzatib borayotgan obunachilarimiz. Bugun sizlarga mana 2024-yil 28-mayda Farg'ona viloyati Quvasoy Qo'chqorchida ko'chatlarimizni ko'rsatib o'tamiz. Mana mevali ko'chatlarimizdan bu tomonda Pink Lady Rose Glow olmalari. Mana da Start Crepson degan olmamiz bor. Mana Start Crepson. Mana bular ham Pink Lady Rose Glow. Mana unisi Galla namini yangi sortidan Devil Galla deydi. Qip qizil bo'ladi shu galladan. Olib kelib ko'paytirganmiz. U galla olmasi yoz oyini olma sezon olma uzilgan paytda pishib yetiladi. Eng qimmat sotilayotgan olmalardan bittasi u ham. Mana bu tomonda Jeramin degan olmalarimiz, mana Jeramin degan olmalarimiz eng rangdor, rang olmayotgan hududlarga tavsiya qilinadi. Podvoylari M106 da ham bor, Sindiroz'da ham bor. Bu tomoni mana Carmen degan noklarimiz, mana ko'rib turibsizlar. Nok navi Carmen sort. Hozirdan ko'chatlari shu holatda, hozir baglari sarg'ayganiga temir moddasini olib kelganmiz, AGST degan. Dori oz sepiladi shunga. Bargini qoraytirish maqsadida forma berib qo'yganmiz, 50 santimetrdan bog' qilishga tayyor. Xo'sh, bu tomonda mana bex ko'chatlari. Buni shoftoli navini bitta yangi navdan ulab qo'yganmiz, ozroq o'tki. Mana Black Splendor degan siliva, internetlarda juda ko'pchilik qo'yayotgan siliva navidan. Black Splendor degan siliva navi. Bu tomonda Black Diamond degani ham bor, hozir uni ham ko'rsatamiz. Hozir etak tomoniga tushamiz, videoni o'tkazib olmasalaring, nariga etak tomonida ham. Xo'sh, bizda o'rik, gilos, yana shoftoli ko'chatlarini ko'rsatamiz. O'rik navini 8 xil yangi navi bor, shoftolini 10 xildan oshiq navlari bor. Hozirgi kunda mana 28-may chislosida uzib yet, pishib yetilgan shoftoli mana upakovka jarayoni bozorga terilyapti. 35 ming 40 ming so'm atrofida sotilayotgan. Kattaligi mana ko'ryapsizlar. Mana palas deydi. Mana 2 palas o'tib ketgan kattaligi. Mana Patagoniya degan shoftoli navi eng ertaki, eng chiroyli shoftoli. Bozorlarda eng qimmat sotilayotgan shoftoli navi. Ko'chatlardan 10 mingta shtuk ko'paytirganmiz. Zakaz olishni boshladik, ancha-muchasi sotildi. Bemalol aloqaga chiqib o'rasizlar. Bu shoftonlar afzalligi erta pishishi. Bir marta ximikat, ikki marta ximikat bilan bozorlarda o'zimizni ichki bozorda ham sotsalaring qimmat pulga sotasizlar. Qaranglar buni pishib yetilganini hozir ko'rsatamiz sizlarga. Juda shirin. Juda shirin shofton. Rossiyaga 55 ming uzishdi, ichki bozorlarga 35 ming, 40 ming, 43 ming videolarni qo'ydik, sotilyapti. Hozir shoftoli tushib ketgan paytda ham eng kami 20 ming sotishga mana shoftoni mana ko'ryapsizlar. Bugun 28-may 2024-yil. Liboy bozoriga, Farg'onani bozorigami yoki Liboy bozoriga olib borib turib shu shoftolini mana 30 ming sotishga aqlim yetyapti. Ichki bozorda ham ekishlarni tavsiya qilamiz, zo'r shoftoliga. Soboylar ko'chatlariga zakaz berish uchun nomerlar 90li 560 5034 aloqaga chiqaverasizlar. Salomat bo'linglar.